Qizimizga uylanmoqchimisiz? Ha, qizinglarni o'sha kuz sevib qo'ydim. Ha, nima ish qilasiz? Aka, mana. O'sha men aytgan mashinami? Xuddi o'sha. Yaxshi. O'chirib qo'yasiz? Ha, o'chiraman. Ketavering. Rahmat. Voy dadasi, deputatga o'xshayapti. Qizinglarni turqida xoli bor ekan. Uni qanday qilgansizlar? Tabiiy, tabiiy. Ha, tabiiymi? Ha, nima ish qilasiz? Yaxshi o'tiribsizlar. Mana, hammasi to'liq ichida. To'liqmi, aytganimdaymi? Чётко hammasi. Bo'ladi. Kamchilik bo'lmasa. Yo'q, yo'q, bo'ldi, o'chirib qo'yaman. O'chirib qo'ying. Ay dadasi, menimcha, prokurorga o'xshaydi. Qizinglarni chap yuzida kulguchi bor ekan, a? Bor, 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 bor. O'sha yerga mani ko'minglar. Chuqur ekanda. Voy. Ha, nima ish qilasiz? Kechirasiz, mana. O'sha men aytgan ta'mmi? Xuddi o'zi. Abida. Abida. Onajon, dadajon, xullas, bu Abida suvlari, yangi chiqqan suvlar. Yoshligimizda kampir chopon degan qovun bo'lardi, esinglardami, ko'k qovun? Ah, bay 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 bay. Mana shu suvdan ana shuni ta'mi keladi. Hidi keldi. Buni har xil ta'mi bor. Limonligi bor, mana anorligi bor, shaftolligi, xullas, har xili bor. Birga bir ta'mini olgan, ishoning. Bugungi счёт bizani restoranimizni hisobimizdan, pul to'lamaysiz. Hali? Ho'p, kamchilik bo'lsa aytasiz. Ha, давай. Voy dadasi, bu blogerga o'xshayapti, tekin ovqat yeyapti-ku. Undan ham katta bo'lsa kerak bu. Ha, boya savolim javobsiz qoldi. Nima ish qilasiz? Yozuvchiman. Voy, roman yozasizmi? Yo'q. Odamlarning ustidan, tagidan, pastidan, u yoq bu yoqdan yozaman. Писатель man. Boya birinchi moshina tashlab ketdi-ku. O'sha gazda ishlardi. Ustida yozuvdim, shu moshina tashlab ketdi. Hozir mana ofitsiant yigit keldida, mana Abida ichimliklarni berdi, счёт ni tekin qildi-yu. O'tgan yili sesga yozib bergandim bularni. Shunga endi mana shu xizmat qilishadi. Dadasi, biz yozuvchiga beradigan qizimiz yo'q. Tur, ketdik. Ha, bermasanglar, sizlarni ham yozaman. Nima deb yozasan? Ha, qizingni iffatsiz deyman. Ha, o'zinglarni vijdonsiz deb yozaman. Voy oytog' bashara, bilganingni qil. Bilganimni qilsam chidolmaysizlar, nima deyapsiz? Ya. Yo, sansirama, yozsang yoz. Yozsam chidaysizmi? Chidaysizmi? Man qalamim o'tkir, man kimlarni yozmaganman?